zo'r. Eshitib xursand bo'lib, bir qop semirasiz. Albatta, o'zgarishlar bo'layotgani ham bor. O'zgarish qog'ozda qolib ketayotgani ham bor. Poraxo'rlik, qarshi, kurash bo'lsa, o'sha masalada gap kelsa, o'shanga ishonaman. Boshqalarga tushunmayapman. Bugun 24 yanvar kuni prezident Shavkat Mirziyoyev parlamentga murojaat bilan chiqqan. Murojaatidagi nutqi davomida prezident davlat va jamiyat hayotiga doir qator jiddiy masalalarga to'xtalib o'tgan va 2020 yil O'zbekistonda ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb e'lon qilingan. Prezident Mirziyoyev nutqi davomida poraxo'rlikka qarshi kurashish butun jamiyatning vazifasi ekanligini ta'kidlagan va hokimlarning vakolatini qisqartirish to'g'risida ham gapirgan. Bundan tashqari tadbirkorlikni rivojlantirish va ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash to'g'risida ham so'zlagan. Umuman olganda, prezident Mirziyoyevning ushbu so'zlari demokratik nutq o'laroq qabul qilingan. Ammo o'zbekistonliklar prezidentning bunday gaplariga qanchalik ishonadi? Bugungi prezidentning nutqini eshitdingizmi? Ozgina chalaroq eshitdim. Bu yildagi yangi sifrovoy texnologiya o'tilish yili deb e'lon qilishdi-ku. Demak, ishimiz yurishadi, osonlashadi ancha. Ammo menga yoqmagan joyi bu yerda prezidentning gapi emas. Prezidentning gaplari juda zo'r. Qani endi amalga oshsa-da shular ishlab ketsa. Ispaniya tilida yaxshi ishlashmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Prezidentning bugungi nutqidan keyin o'zgarishlar bo'ladimi? Albatta bo'ladi, kontrolni o'ziga olyapti. Juda ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Zo'r. Eshitib xursand bo'lib, bir qop semiras bular amalga oshsa qani edi deb. Amaldorlarni ahvoli bunaqa bo'ladigan bo'lsa, prezidentning bunday gaplariga qanchalik ishonish mumkin? Yo'q, baribir amalga oshiradi. Bu odamga ishonaman men. Bu odam qiladi baribir. Prezident bugungi nutqini eshitdingizmi? Yo'q. Eshitmadingiz. Prezident poraxo'rlikka qarshi kurashish, davlatni bosh islohotchi maqomini cheklash, hokimlarning vakolatini cheklash kabi ko'p muhim masalalarda gapirdi. Bu masalalarga qanday munosabat bildirasiz? Umuman olganda, prezident bunday gaplariga men o'zbekcha nutqlar ko'rmayman. Eshitdingiz. O'zbekcha ko'rmaysiz. Umuman olganda, prezidentning gaplariga ishonasizmi? Shu paytgacha aytib kelgan. Qarshi bo'lsa, ishonaman unga. Ya'ni, poraxo'rlik, qarshi, kurash bo'lsa, o'sha masalada gap kelsa, o'shanga ishonaman. Boshqalarga tushunmayapman. Bugun prezident nutqini eshitdingizmi? Ha, eshitdim. Qaysi gaplar ko'proq yodingizda qoldi? Asosan shu ijtimoiy qo'llab-quvvatlash aholini, o'sha juda yoqdi o'sha gaplari. O'sha kam ta'minlangan oila bo'yicha gapirdilar. Bu juda ham bu xursand qiladigan narsa. Ya'ni xalqqa anaqa qilishi, g'amxo'rlik qilish nuqtai nazaridan katta, juda ham katta nutq bo'ldi deb o'ylayman. Umuman olganda, prezidentning bunday gaplari O'zbekistondagi vaziyatni qanchalik o'zgartiradi deb o'ylaysiz? Ha, juda ham katta ta'siri bo'ladi albatta. Albatta, juda ham katta ta'siri bo'ladi. Albatta, o'sha belgilab bergan yo'nalishlar, o'sha vazifalarga qarab odamlar ham biz ham harakat qilamiz. Umid bo'ladi, ishonch bo'ladi. Prezidentning nutqlariga o'zi ochiqini aytganda qanchalik ishonasiz? Yo, men ishonaman. Ochig'i ishonaman. Umuman olganda, prezidentning bunaqa nutqlariga, nutqlarda aytgan gaplariga ishonasizmi? Albatta ishonaman. Hozir prezidentimiz juda ham keng ko'lamli ishlar olib boryaptilar. Har bir mana ochiqlik, yana nima desam bo'ladi, yoshlarni qo'llab-quvvatlash, madaniyatga, san'atga bo'lgan yoshlar qiziqishini uyg'otish. Bundan tashqari, har bir sohaga juda ham katta o'zgarishlar bo'lib boryapti. Har kuni qarasa yangiliklar. Ilohim sog' bo'lsinlar, boshimizga omon bo'lib yursinlar. Lekin 2019 yil davomida ijtimoiy tarmoqlarda, umuman olganda hayotda ham, haqiqiy hayotda ham ko'p odamlar prezident gapiraveradi, lekin uni nima deydi, yordamchilari, uni qo'l ostidagilar bu gaplarga amal qilmaydi deb aytishadi. Demak, prezident chiroyli gaplarni aytmoqda, lekin hech narsa o'zgarmayapti odamlarni fikricha. Bunga qanaqa fikr bildira olasiz? Endi bunga besh qo'l baravarmas deyishadi. Albatta, o'zgarishlar bo'layotgani ham bor. O'zgarish qog'ozda qolib ketayotgani ham bor. Buni men ochiqcha aytishim mumkin. Bunga men o'zim ham bir marta anaqa bo'ldim. Nima deydi? Guvoh bo'ldim. Guvoh bo'ldim. Shunga kelajakda o'ylaymanki, agar bunaqangi siyosatda olib boryaptilar, albatta o'ylaymanki, hamma o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashadi. Korrupsiya yo'qolsa, bu albatta hammasi amalga oshadi deb o'ylayman. Korrupsiyani qanday yo'qotish mumkin? Prezident bugun bu jamiyatning vazifasi deb aytdi. Korrupsiyani yo'qotish uchun albatta oyliklarni ko'tarish kerak. Oyliklar ko'tarilsa, albatta hammaga yaxshi bo'lardi. Yana nima desam ekan? Bunga qattiq turib kurashish kerak. Prezidentning bugungi nutqini eshitdingizmi? Ha, eshitdim.
Qaysi gaplar yodingizda qoldi ko'proq? Yodlarimda gaplari qolmadi. Yaxshi gapirdi, ishqib. Yaxshi ishlab boryapti, ishqib yaxshi. Xalqimiz tinch. Prezident gaplariga qanchalik ishonasiz? Prezident gaplariga 100% ishonaman. Bugun prezident nutqini eshitdinglarmi? Ha. Oxirgacha ko'rmadik. Prezident qaysi gaplari yodingizda qoldi ko'proq? Ko'rmadi, televizor aylantirayotganimizda qo'yayotgan ekan.